Barcha barchaga salom, efirda men Baxtiyor Turoxonov va ajoyib ijodkorlar, xususan endi blogerlikni ham boshlab yuborgan Marokan guruhi a'zolari. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yoki yanglishyapmanmi? Yo, endi bloger. Ha, blogerlik. Blogerlar qo'shiq aytishni boshlayapti. Nega qo'shiqchilar bloger bo'lmasin? Ham qanday? Yo, endi hozir juda ham internetda keng tarqalyapti. Hozir internet juda ham rivojlanib ketyapti. O'zim umuman internetda, Instagramda bunaqa narsalar qo'ymas edik. Mana shu klipni oldim, bir oy oldimmi? Yiqmasak bo'lmaydi. Yangi klip qo'yamiz endi hoz. Keling, bir videoni tomosha qilsak. Obiya zo'r qizdi. Odobli. Birovga yomon ham gapirmaydi, qattiq ham gapirmaydi. Har bitta gapi ma'noli. Odobiga qoyil, lekin bir qiz bor-ku. Hozir o'zim aytaman unga. Bo'pti, yig'ilaverma, aka Gulnor. Nobiya, jim turib turing. Erkak kishi gapirdimi, gapiga javob berish kerak. Karillurmasdan. Nima deyapsiz? Yo'q, ishda. Qanday baho berasiz endi, Muhammadali? Zo'r olingan. Endi hozir Instagram, YouTube o'zini mahsulotini reklama qilish uchun zo'r narsa bo'lib qoldi, to'g'risi. Har doim qo'shiq etib qo'ygan videolardan ko'ra komediya janrida qisqa-qisqa qo'yilgan shunaqa vayinga o'xshagan videolar ko'proq prosmotr. To'ylarni qo'yardingiz-da asosan. Videolaringizdan birida aynan shu mavzuni ham ko'targansiz. Qo'ysiz-chi, mana shu telefoningizda undan ko'ra-chi Instagramga bir qiziqroq video olsak bo'lmaydimi? Qanaqa video olamiz? Ovradimi? Shu to'yda ashulada turganingizdami? Obbo, har kuni shu to'yda ashulada yushami xuddi qorong'i ko'chalar, ko'zida tomchilar. Ayo, bo'lmaydi, mana aytaman-ku, bu to'y sahnasi Instagramga umuman qiziqmas, odamlarga ham qiziqmas. Bu narsa yemayapti. Bu ideya keldi. Nima? Ikkalamizni o'sha o'tganimizni qo'ysak-chi Instagramga? Ha? Hammaga qiziq bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Ushlatganmiz, ha? Mana qaraga, endi to'yxonaga mandan keyin kirasan. Undan keyin yana bir marta menga gap qaytarsang, to'yxonada orqada barabban chalasan. I, bundan keyin mana to'yxonaga Malibu'da olib ketasan. Ko'p odamlar boshida boshqacha edi, hozir umuman o'zgargan Nobiya deb yozishadi. Lekin o'zida haqiqatan bu juda og'ir bosiq edi. Og'ir bosiq haqiqatan o'sha narsani olib chiqish ham qiyin bo'yapti-da bo'ladi. Drama anaqasi to'qinglar deb, o'shang qiyin deb bo'ladi. Mana hazilga Nobiya mamnun qilib bering, mamnun qilib bering deb mana quramiz-da, yo amallab nimadirlar qilamiz-da. Hozir aktyorlar ham o'z ijodi bilan aynan ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'lishyapti, xususan siz ham, Ko'mish. Shunaqa. Ha, ustozingiz nima deydi ijodingizga? Ustozim hali ko'rganlar yo'q. Ko'rsa. Va ko'rmaganlari ma'qul, ha? Ko'rsa boshqa kursga o'tadi. Yo, o'zi ular kuzatib boradilar Instagramda. Men unchalik bunaqa Vine sohasida hali rivojlanmaganman, lekin qo'yib boraman, bular bilan ishlab ko'raman, boshqalar bilan. Hali ustozim Vine'larimni ko'rganlari yo'q. Ko'rsala bilmadim. Qanaqa fikrda bo'ladilar? No, baribir. Yo, ko'pchilik endi bilasiz-ku, yosh kattalar bunaqa narsalarga o'z qarshi bo'lishadi, ayniqsa aktyorlar. Lekin hozir zamon talabi shu. Zamon talabiga qarab odam harakat qilish kerak baribir. Menda masalan, ko'pincha komediya bo'lgani uchun kinolar endi jiddiy yo'nalishda, jiddiy janrda olingani uchun endi menda kinoga uni kastinglarga bormaganman. Borsam ham endi jiddiy rollarga to'g'risi qabul qilishmagan. O'zim yoqtirgan kasb komediya, kimdir kayfiyatini ko'targim keladi. Shuning uchun Instagram tarmoqda. Endi hozir Instagram, TikTokni yurgizadigan odam menimcha hamma bloger, chunki o'zini blogini yurgizyapti. Va hamma katta auditoriyaga ega bo'lishni istaydi. Ya, albatta. Ha, va ko'proq odam shu joylagan videosini tomosha qilishini xohlaydi. Mana juda ko'p kastingdan o'tolmagan bolalar shu tomonlama o'zini ko'rsatyapti. Qaysidir rejissorga ssenariysi bo'yicha shunaqa rol kerak bo'lsa, ana bola bor edi-da, deb turib murojaat qilyapti-da. O'sha bolalar shu orqali o'zi o'ylagan kasbga, ya'ni kino janriga kirib ketishyapti. Bu yaxshi tomonlama. Endi lekin ikkinchi tomoni, agar uzoq vaqt davomida e'tibor markazida bo'lishni istasa, baribir bilim kerak. Vaqt soat hamma narsani bordi, o'zi saralanadi-da. Har bittasi yaxshisi. Mana masalan, biz qanaqadir syomkalarga borsak, so'raydi, qayerda o'qigansiz deb. Madaniyatda desangiz, boshqacharoq baribir gapirishadi. Ha, madaniyatdami deb boshqacha baribir. Ya'ni faqatgina shu video bilan keyinchalik ham cheklanib qolmaydi. Yo'q, baribir qo'lida diplomi bo'ladi, bilimi bo'ladi. O'qituvchi bo'lishingiz mumkin yoki bu bilan faqat blogerlik bilan cheklanib qolmaysiz.
Kimdir teatrga boradi? Shu bois ham imtihonlardan o'tdingiz. Tabriklasak bo'ladimi? Zo'r o'tib o'tdi. Imtihonlardan yaxshi o'tdim. 3 ta fanim bor edi, yopdim hammasini. Azgina ijod bilan o'qishni olib ketish qiyinroq bo'ldi. Shuning hisobiga 3 ta fanim qop ketdi. Endi eng zo'rini aytaman. Bularda o'qib, mazza qilib, borib, uyga kelib Bort dükkanlar mı? Aylan yürüdü. Ders edip yoldan çıktı, hop gitti dedi. Hayat umuz, uzak kalsın uzgardı. Hiç uzak 10 gün geç çıkardı. Böyle çeken kundan... Bırak geç çıktı. Bırak geç çıktı. Komiye çıkıp kaldılar. Konu çıkıp gittiğiniz mi şimdi? Başta kıyım buldu. Konuktum. Lekin bir tomondan mazza qildik. Har xil viloyatlar, hamma viloyatlar ko'rib keldik, konsertlar bo'ldi, qiziq bo'ldi. Ikkinchi tomondan charchab ketdik. Tezroq ketaylik, qachon ketamiz? Urushib ketaman ba'zida, jahlim chiqadi. Videoda haqiqat bor ekan-da, demak. Bor, bor. O'zini o'ylagan. Hayotda olingan ekan. Hamma boshida rahmi kelgan bo'lsa, endi qanaqa ko'nikib ketadi? Abdurashid qattiq qo'llik qiladimi, yo'qmi deb aslida esa, ha? Yo'lda yurasiz, ketasiz. Yani qiynaldi de. Faqat yo'lda o'tadi vaqtimiz. Uxlashga vaqt bo'lmaydi. Gapiradigan gap ham qolmaydi. Ha. Har kun bir xil yuz. Har kun mana gapni gapiradi. Har kun bir xil mashina. Bir xil ko'raman. Aynan shuning uchun ham mana hamkorlar o'zgarib turadimi vayllarda? Ya'ni doim bir xil yuz bo'lmasligi uchun ko'mish. Yo'q, o'zi bir xil yuz bo'lsa yaxshi. Anaqa. Aslida yaxshi. Ommaga olib chiqsangiz, bir xil ketsa odamlarga shu narsa yoqadi. Lekin bizda boshqa sabab bor, biza ishlamaymiz. Endi hammada o'zi qandaydir sabablar kelib chiqadi. O'zining sababi shunaqa. Atiga 2ta video olganmiz, shu bilan Kumushxonni topib bo'lmadi. Sizlarimdan bo'lib qoldi. Ya endi olamiz, xudo xolasa men asosan to'g'risi Instagramda mana talaba, bolalar o'rtasida bo'ladigan hazil-huzul, shunaqa narsalar ideya kelib qoladi. Qizlar bilan bo'lib qolsa, keyin Kumushga murojaat qilaman. Hozir suhbatimizga qo'shiladigan yana bir mehmonimiz ham avvalgi hamkori bilan ko'rinmayapti. Keling, buning sababini uning o'zidan eshitsak. Mana, Mashrabim 3 kundan beri uyda. Mashrabim? Ha? Ko'cha chiqmaysizmi? Yo'q, men hal qiladigan ishim ko'p, bolalar uchun kerak changlar bor, hali ko'p qolish. Tinchlikmi aka? Malika Shavkatovna, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'ling. Malika emas, Malika Shavkatovna. Albatta. Nega? Rahmatli odamlar nomlari qolish uchun Shavkatovna bo'lib ijod qilaman. Men hozir tayyorgarlik ko'rayotganimizda muxarlarimiz aytdi, sherigi bilan ko'rinmay qoldi oxirgi payt. Ha, yangi hamkor bilan ishni davom ettiryapti. Albatta, shunaqa. Biz Mali Mashrabim Vayni bilan ko'proq ommaga tanildik. Undan oldindan vaylar qilib turardim. O'zi aslida soham rejissyorlik mani, rejissyorlik. Va ssenariylar ham yozasiz, ha? Qator seriallarga ssenariy yozgansiz. Seriallarga ssenariy yozganman. O'zim katta rejissyor Shuhrat Abbasov va shogirdlariman. Zamonga qarab blogerlik qilib, aktrisalikni ham davom ettirib, hozircha bloger sababli. Mashrabjoningiz qayerda qoldi endi? Mashrabim Vaynini hozir to'xtatib, endi hozir Otabegim Endi otabeklarni trendga olib chiqmoqman. Siz xohlaysizmi yo'qmi, o'zgarish bo'lmaydi. Ha, Abdurashid. Bo'pat o'zgartirib oldim. Darvoqa Instagram orqali biz post qo'ydik, agar savollaringiz bo'lsa yuborishingiz mumkin deb va u yerda kelgan aksariyat savollar aynan shu masala bilan bog'liq, ya'ni o'z baxtini uchratganidan so'ng ijod davom etadimi, yo'qmi? Endi bilmadim. Agar rozi bo'lib qarshilik qilmasa, balki ijodda davom ettiraman. Baxtini topsa, siz ruhan tayyorsiz. Ha, tayyorman, o'rganib ketdim. Tajriba bor. Tajriba bor. O'zim ham yetib turaman agar. Yoningizda ishongan do'stlaringiz bo'lsa, har qanday maqsadlarni uddalash mumkin va sizning bir videoingizdagi vaziyat takrorlanmaydi. Jubonlar dadam aytdi, makkani o'rib qo'ydi-yo'qda, biz hashar qilyapmiz dedim. Birin-ketin bir-birimizga hashar qilaveramiz. Keyin hashar qilsak, oqibatimiz ham yaxshi bo'ladi. Turqani, to'g'ri. Kim bizni ko'tardi? Makkani shana o'raymi? 300 ta shilaka bo'loy deyodingmi? Flyonka ekan. Vahimaqmi? Ateng toshib qo'yamiz. Hop, ko'rishamiz. Ertaga bizniki ya, bilasan-a? Jo'na, ertaga ko'rishamiz. Ertaga ko'rishamiz. O'tinglar. Zo'rda baribir. Do'stlik baribir zo'r.
Aslında bu Mekke'nin hoş gerek kime yapsınlar? Ya aslında mazam yok, ben boralım mı? Kuygansız şekil ya Muhammed Ali. Hayattan olingan mı? Hayattan olingan. Biz bu videoda koygandan keyin o'sha bolla o'z tushunib telefon qilishdi. Nima qo'ydi? Sinfdoshlar ichida bo'lgan. Hamma bo'lgan ekan. Shu bilan bir eski kelib qoluvdi, olovdi shu video. Shundan beri endi hasharga chaqirishda bormaysizmi? Yo, hozir. Ha. Hammasi uylanib ketgan, hashar desa kelmaydi. Hozir yo'q, kamayib ketganmi? Ha, hozir hasharga bor, bunaqa narsalar juda kam. Lekin ham jihatlikda qilingan ish boshqacha, bobo. Ha, juda. Bularda rasa zo'r-da, bularni jamoasi zo'r, men ko'raman. Videoda tushmasa ham, lekin g'oya berishadi-da bir-biriga. Bular aqlda. Jahon aka bilan video olyapmiz. Hamma kelgan, syomkaga. Chaqirilgan, Shohruxxon aka chaqirilgan, Alisher Uzoqov kelgan, Dilshodbek Kattabekov kelgan, blogerlar kelgan. Oynani tayyor qilganmiz. Mashina buzib kirish kerak. Hamma syomkaga tayyorgarlik bo'lgan. Endi men 2 metr, 3 metr, 2 metr deyli, 2 metrda mashina buzib kirish kerak. Men obrazimda shu doppada o'tirishim kerak. Guvs buzib kiradi. Birinchi yarim soat qo'y o'tirma. Qo'y o'tirma, oyna kirib ketadi, yo shilib ketadi, yo kesib ketadi. Qo'y yarim soat, yo turaman, mayli zo'r chiqsin kadr. Keyin operator Ixtiyor aka aytdim, Ixtiyor aka kadrda bormanmi? Ha, bosh bor. Do'ppingizni kiying dedi. Ha, demak, kalla bo'lsa, demak, ha, telefonda o'zim videoga olsam bo'ladi dedim. Xayolimda endi kelgan narsa faqat do'ppim bor ekan, boshim bor ekan deb o'yladim. Endi hamma tayyor, menga dalda berishyapti. Mashina bos. Keldi da buzib kirdi. Oyna sachilladi hamma yoqqa. O'zim selfi qildim. Ala deb baqirdi operator. Men tinchman, tinchman, men zo'rman. Xavotir olmanglar, hech narsa bo'lmadi deb endi aytaman desam, telefon nimaga? Men kadrda bor edim aka. Endi mashina buzib kirgan, men bemalol kamerada. Bu video tugadi, hamma jim, iyoq qotadi, biyoq qotadi, nima qilishni bilmaydi. Hozir Instagramda ham 18 million prosmotr bo'lib ketdi. Chet ellilar ham yozishdi. Endi men inglizchani bilmayman, tarjima qilaman, nimadirlar so'rashadi, ahvolingiz yaxshimi, bir nimalar. Hamma ko'rgan san'atkor, Shoh aka ham, Alisher Uzoqov ham ko'rsa qovun deb qo'yadi. Bugungi kunda texnikadan muammo yo'q, eng asosiy masala bu original g'oya taqdim etish. Bilim va tajriba bo'lsa, oddiy deylik, ushbu stakan ham san'at asariga aylanishi mumkin. Bunga misol, hozir bir videoni ko'rsatamiz. Nima sizningcha bu? A, tumush? Az o'sha qizlar yapmasa. Oddiy materialdan yasalgan bu, shunaqa. Endi hayvonlar aks ettirilgan. Aks ettirilgan. Qanaqa nimadan qilingan? Toshmi? Toshdan qilingan. Tosh. Toshga chizilgan. Toshga chizilgan. Bir necha yillar oldin yaponiyalik Akinakata daryo bo'yida sayr qilib yurganida ko'zi bir toshga tushadi. Bir qarashda u quyonni eslatadi va rassom unga ishlov berib, tasavvurni reallashtirishga harakat qilib boradi. Qarabsizki, oddiy qiziqish bugun uning hayot mazmuni.
Da muzeylarga borish yoki shu uyingizdagi anchadan beri foydalanmay turgan sandiqqa nazar solish kerak va kutilmagan yangi g'oyalar keladi shunda deyshadi va shu o'rinda yana bir videoni ko'rsatmoqchimiz. Yaroslavldan 35 kilometr uzoqlikda joylashgan Vyatska 600 yillik tarixga ega qishloq. O'tgan asrning boshlarida bu yerda tashabbuskor tadbirkorlar istiqomat qilishgan. Ularning avlodlari bugun bu yerda qadimiy buyumlarni jamlab 12 ta muzey tashkil etishgan. Shunisi qiziqki, Vyatska aholisi atigi 500 kishini tashkil etadi. Mahalliy aholi bemalol faxrlana olishi mumkin bo'lgan muzeylardan biri Vaqt sadosi deb nomlanadi. Bu yerda Yevropadagi eng noyob musiqiy asboblar jamlangan. Eksponatlar qadim 100 yilliklar haqida so'zlaydi. Mana bu esa haqiqiy mo'jiza. 19-asrga oid aka-uka Brugerlarning organi. Ulardan faqat 4 tasi qolgan bo'lib, Ermitajda saqlanadi, ammo faqat shunisi yaroqli holatda. Многие представители музейного сообщества считают, что вот нельзя. Juda ko'p mutaxassislar eski instrumentlarni chalish mumkin emas deb hisoblashadi, ammo bizning rahbarlarimiz ular insonlar uchun xizmat qilish kerak deb hisoblashadi. Считают, что инструмент должен служить людям. Qishloq shahar markazidan uzoqda bo'lsa ham, odamlar Moskvaga tez-tez borishgan. Sezonniy работа была у строителей, кровельщиков, печников, штукатуров, лепщиков. Quruvchilar uchun mavsumiy ishlar ko'p bo'lgan. Ular yaxshi daromad topishgan va shahardan xaridlar qilishgan. Ancha vaqtgacha o'z uylarida ko'plab musiqiy asboblar borligini aytishmagan, hatto ular bu narsalarni yoshlikdan chalib o'rganishgan. Qafasdagi qush u 1886-yilga taalluqli. Vazifasi esa xonadonlardagi kanareykalarni kuylashga o'rgatish bo'lgan. Bu organ esa 19-asrda ko'chalarda oddiy pul ishlash uchun ishlatilgan. Здесь вы видите металлические ушки. Bu yerda uning quloqlari joylashgan. Uni remenga mahkamlab taqib yurish mumkin. 19-asr yozuvchilarining asarlarida keltirilishicha, Sankt-Peterburgda bunday pul ishlash usuli eng muammoli va achinarli mashg'ulotlardan biri bo'lgan. Заработка северной столицы. E'tiborlisi bu yerga kelganlarga nafaqat eksponatlarni tomosha qilish, balki chalib ko'rish uchun ham ruxsat beriladi. Keyingi avlod nimalarni to'plar ekan? Flashkalar. Rasm. Oddiy mana DVD-lar yo'q ketdi. Shu biz yoshligimizda kasetani o'zini oyoq bo'lib qoldi, yo'q-da hozir ko'pchilikda. Garchi hozir raqamlashtirilgan bo'lgan taqdirda ham o'sha plastinka yoki kasetalarda menda borlik, menda shu plastinkani qiladiganim shu yoshlikda bor. Malika, agar bor deysiz, siz o'z kolleksiyangizga ega bo'lishni istasangiz, ssenarist sifatida Hindistondagi bir muzeyga borishingiz kerak. O'ylaymanki, ilhomlanib qaytasiz. Bu yerda 500 ga yaqin yozuv mashinkalari bor. Ularni Indaur shahrida istiqomat qiladigan Rajesh Farma jamlagan. Kolleksiyada Hindiston, Amerika, Angliya, Germaniya, Fransiya, Italiya, Yaponiya va Xitoy kabi davlatlardan keltirilganlar ham bor. Noodatiy to'plamdan 1890-yildan 2020-yilga qadar ishlab chiqarilgan ekzemplyarlar o'rin olgan. Men bu muzeyni 10 yil oldin ochganman. Ishni esa 4-5 ta mashinkadan boshlaganman. Kolleksioner ushbu texnikalarni yo'qolib borayotganini his qilgani uchun yig'a boshlagan. Chunki kelajak avlod ular qanday bo'lgani haqida tasavvurga ega bo'lishi va undan foydalanib ko'rishlarini istaydi. Shu o'rinda bir ma'lumotni eslatib o'tmoqchimiz. Ilk yozuv mashinkasini angliyalik Henry Mill 1714-yilda ixtiro qilgan. Ming afsuski, uning birorta ham nusxasi bugungacha yetib kelmagan. 1868-yilda esa amerikalik Christopher Latham Schultz ushbu kashfiyotni ishlab chiqarish uchun maxsus fabrika ochish huquqini qo'lga kiritadi. Yozuv mashinkalari 1970-yillarda juda ommalashgan, ammo 90-yillarga kelib kompyuterlar sabab ulardan foydalanish keskin kamaya boshlagan. Ilhom bag'ishlovchi mashinkalar bo'lganda bular baribir hozir noutbukdanda tayyor narsalarni yozasiz, lekin maktabda bo'lam. Ha, bular baribir boshqacha ilhom bag'ishlagan deb o'ylayman. Maktabda direktor xonasiga kirib ketishdi, anaqa. Xotimada bo'larmi? Bo'lar. Hamma aniq ko'p maktabda bo'ladi. Shu shu payt yoshmi o'sha zin qilib ketaveradi. Odam shu narsa vaziyatdan o'sha turib bosh o'tkazib qo'yarasiz. Hozir haqiqatan uni kolleksiya bo'lib qolgan. Lekin topsa bo'ladi, yangi bot aniq bor. O'rganmadi. Yangi botda bor. Shu bir aylanamanda va zerikib qolsam aylanaman, borib aniq. Rostdan. Yo'q, men boraman, erinmasdan kirib, qarab, nimadir ko'rib qolib ana qilib olib ketaman-da. Tohir Sodiqov kasetalarigacha borman-da.
yalla guruhunu, plastinkalarni uyimda bor, ular saqlab qo'yganman. Plastinkani o'sha o'zini o'ynaydigan anaqasi ham bor. Futbolga rasa qiziqardimda, shu futbolga ana aloqador narsalarni rasa ko'p yig'ib-yig'ib uyga kolleksiya qilib qo'yganman, podvolni turadi, bir-bir tushib qarab turaman. Tohir Sodiqovning kassetalarini yig'ib yurgan paytingizda oradan vaqt o'tib bir sahnada qo'shiq aytishingiz xayolingizga ham kelmagandi. Shunga ham kirmagandi. Tohir aka studiyasiga borishimiz kerak bo'lganda borib, ana shuni eshittirib, turmang, tinglab ketaman. Shu odamni oldida-da. Chunki yoshlikda shu odam ana shunasini eshitib yurganmi? Shular bilan duet etib, konsert berib, konsertda bitta sahnada turaman deb umuman 7 uxlab tushimga kirmagandi. Xayolingizga kelmagan, lekin orzu bo'lgan. Orzuga aytib qo'ygan, qarang. Bitta sahnada turib, ashula etishim. Endi Kumush ham ustoz san'atkorning talabalaridan birga aylanaman deb o'ylamagan. Umuman xayolimga ham kelmagan. Erkin Komilov unaqa talaba ajratadigan inson emas. O'zi hammani birdek yaxshi ko'rib, hammani birdek ko'ngilliga qaraydigan odam. Endi hozir omadingiz chopgan, chunki tanaffusida, ya'ni kurs olmayotgan edilar. Shunaqa. Va hozir yana shunaqa bo'ldiki, bizga tushib qoldilar-da. Biz ham bitta omadimiz shu. Vaynlar bo'lgani yaxshi, lekin boshqa rejalar ham bormi Muhammadali? Hozir rejada uylanish turibdi. Ha. Uylanishga harakat endi. Sherik kerakda baribir hayot yo'lida. Keyinchalik endi faqat mana shu blogerlikda ketish emas. Xudo xolasa konsert rejalashtirganmiz komanda bilan. Yana komanda bilan boshqa rejalashtirgan narsalarimiz bor. Xudo xolasa birin-ketin amalga oshyapti. Endi bo'lajak turmush o'rtog'ingiz bilan birga ijod qilasizmi? Ha, endi bilmadim. Endi qiz tayyormasdi, chunki bilmadim. Qiz tayyormas. Direktingiz endi to'lib toshadi. Muhammadali. Mamma o'shanda. Siz izlayotgan inson menman deb tayyor turing. Va dastur